Hammaga salom, do'stlar, men kanalimga xush keldinglar. Men sizlarga aytib qo'yay. Roblox, Minecraft o'ynab chiqarman YouTube kanalimga. Robloxda o'zi o'ynamasdim ham, yomon nam ko'rasdim boshqa blogerlar Roblox o'yin o'ynab YouTube kanaliga qo'yayotgandi. Roblox Robloxda videosini ko'rib, Robloxga ham qiziqib qoldim. Men o'zim Minecraft o'ynashdim. Minecraft Robloxda anaqalarini, modlarini anaqa qilishim kerak, o'rganib olishim kerak. Men Minecraft ham ko'raman YouTube'da, Roblox ham ko'raman. Ashu ikki o'yinni chiqaraman men. Robloxda yaxshi o'rganib olishim kerak. Minecraftda o'ynashni bilaman. Lekin modlarini qanaqa qilib yuklashni bilmayman. Ashu Minecraft o'ynaydigan blogerlardan Minecraft o'ynaydigan blogerlardan so'rashim kerak, qanaqa qilib yuklasa bo'ladi anaqasini deb, nima edi, modini. Robloxda ham yaxshi o'rganib olib, modini topishim kerak men. Yaxshi, men ikki o'yinni chiqaraman, do'stlar. Sizlarga xayr. Roblox bilan Minecraft o'yinini videosini kutib qolinglar mendan. Xayr sizlarga.